Putin Scholz'ga urushning asosliligini tushuntirdi Kreml. Rossiya prezidenti Vladimir Putin va Germaniya kansleri Olaf Scholz bilan telefon orqali muloqot qilib, Ukrainadagi vaziyatni, jumladan Moskva va Kiyev delegatsiyalari o'rtasidagi muzokaralar jarayonini yana bir bor muhokama qildi. Bu haqida Kreml matbuot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, suhbatda Ukrainadagi vaziyatning gumanitar jihatlari muhokama qilingan. Vladimir Putin Donbass xalq respublikasini himoya qilish bo'yicha urushning mantiqiyligi va asosiy vazifalarini batafsil bayon qildi. Tinch aholi xavfsizligini ta'minlash bo'yicha ko'rilayotgan chora-tadbirlar haqida gapirdi, deyiladi xabarda. Shuningdek, Birlashgan Millatlar Tashkiloti va Xalqaro Qizil Xoch Qo'mitasi vakillari ishtirokida Ukraina xavfsizlik kuchlari tomonidan Azovstal zavodida rus harbiylari tomonidan ushlab turilgan tinch aholi evakuatsiya qilingani ham muhokama qilingan. Bundan tashqari, Putin Scholzning e'tiborini natsistlar mafkurasini e'tirof etuvchi janglar tomonidan xalqaro gumanitar huquq normalarini qo'pol ravishda buzish, ularni terrorchilikning g'ayri-insoniy usullardan foydalanishga qaratdi, deyiladi prezident matbuot xizmati xabarida. Kreml yetakchisi va Germaniya kansleri Rossiya-Ukraina muzokaralarining holatini muhokama qilgan va unga fundamentlar baho bergan. Ma'lum qilinishicha, muloqot nemis tomonining tashabbusi bilan bo'lib o'tgan. Uning yakunlariga ko'ra, Putin va Scholz ko'rsatilgan masalalar bo'yicha yana muloqotlarni davom ettirishga kelishib olgan. Rossiya prezidenti va Germaniya kansleri Ukrainadagi urush boshlangandan beri bir necha bor telefon orqali muloqot qilgan va har safar suhbatlarda urush masalasiga e'tibor qaratgan.